Dangasa o'quvchilarimizdan Behruz ustozga deb she'r yozib kelishibdi. Albatta, bu she'rni o'qib beramiz. Ajoyib she'r ekan. Xullas, menga yoqdi. Ozgina ana Hoshimjon Ro'ziyevda aytadi-yu, qofiya turoqqan deydi-ku. Ozgina yetishmabdi, mayli. Muhimi, o'xshabdi dangasalar uchun. Xo'sh, uyga borgim kelmaydi, chunki kimyo kutmoqda. Xonamga kirgim kelmas, chunki darsim kutmoqda. Erta turgim kelmaydi, lekin ustoz kutmoqda. Yo'lda yurgim kelmaydi, lekin kimyo darsim bor. Zinadan chiqqim kelmas, chunki kabel kutmoqda. Xonaga kirgim kelmas, chunki vazifam chala. Nurhayot va Mohinur degan dangasa o'quvchilarimizdan kelibdi. Xullas, bu she'rni yozgan quyidagi shoirlarimizga ответ bo'ladi ozmi ko'p. Ey dangasa, tura qol, kimyoga ham kela qol, olg'a qadam bosa qol, shifokor ham bo'la qol degan she'rni biz ответ qildik. Xullas, ajoyib she'rlar bo'lsa, albatta kutib qolamiz. Lekin ko'proq o'zlaringiz darslaringiz, ya'niki kimyo fanini va biologiya fanlarini o'qib, shifokor bo'lish sari olg'a qadam bosinglar, hurmatli abituriyentlar. Barchaga omad.